Assalomu alaykum. Bugun 28-aprel 2021 yil. Mana bugun klinikamizga tashrif buyurgan qizchamizni olyapmiz. Barcha saxovatli, mehrli insonlarni shu singlimizga, qizcha qizini davolanishga yordam berishini so'rab qolamiz. Hozir qisqacha o'z haqingizda gapirib bersangiz. Ben ben şu ahval, oturmaydı, yürümeydi, gapirmaydı. Vakti kese ot gelmeyim ben, indi yaş kötü bulup kurtarılmay kaldım. Rahmet şu şükür ola Celilik'e, şu akaya kelip anca boyda kurdik. Rahmet sağ olsun ilahim. Hozir 21-ga kirdi. 21-ga kirdi. O'tirmaydi, yurmaydi, gapirmaydi. Birinchi marta qachon kelyapsiz davolanganingiz? O'tgan yilda. O'tgan yilda kelgansiz. Undan keyin kelishga sharoitingiz bo'lmadi, imkon bo'lmadi. Imkon bo'lmadi. Orada ancha uzilish bo'lib qoldi u narsa. Orada 1 yil uzilib qoldi. Bo'lmasa yaxshi bo'layotdi, ancha yaxshi edi. Dorilar, dori-darmonlarga ham baribir. Ularni olarmasdan shu. Bundan tashqari endi farzandlaringiz nechta? Ha, ikkita o'g'lim bor. Xudoga shukr, ular yaxshi, hammasi. Yoshlari nechida ular? U kattasi 15 yosh bo'ldi, kichigi 13 yosh bo'ldi. Ular ham baribir yosh bo'lgan ekanlar, maktab yoshidagi bolalar. Ko'tarisharmaydi ular, o'zimdan boshqa odam ko'tararmaydi. Endi o'zim ham ko'tarolmay qoldim. Katta bo'lib qoldi-da, endi sizga ham og'irlik qiladi. Alloh shifo bersin. Mana kim shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, barcha obunachilarimiz, barcha saxovatli insonlarni shu ulug' ayyom kunlarida shu ayolga, shu farzandiga dori-darmonlar uchun yordam berishingizni so'rab qolamiz, iltimos qilib qolamiz. Xayr ehsonda katta kichigi bo'lmaydi. Hammani qudratidan qo'lidan kelgancha hammanglarga rahmat, Allohim berganinglarga ming bor qilib, million barobar qilib barakasini bersin. Allohdan qaytsin, Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Yordam qilasizlar degan umiddamiz. Rahmat, hamma insonlarga rahmat. Hammaga rahmat.